Firmadan keluvdik. Влажный salfetka olmaysizlarmi? Firmadanmisizlar yo aldab Urizordan olib kelyapsizlar? Va sizga qaysi biri qulay? Shunga qarab aytamiz-da. To'g'risi, hozir влажный ketmayapti. Hozir mevani sezoni. Polni qulupnay olamiz. Qulupnay firmadan keluvdik. Kim rasmi bu? O'zimizniki. O'zimizniki. Shaxsiy brend. Kerak emas. Yo, bizga bu kerak emas. Assalomu alaykum. Firmadan keluvdik, narsa olasizmi? Ha, olamiz, olib kiring. Voy, so'ramadingiz nimaligini? Endi nima farqi bor, olib kiraversin. Demak, qiz bola bo'lsa yeydi. ShShQdanmiz. Nima u? Shirina shirin qulupnaylari, MCC. Hech sizlar firmadanligiga ishonmayman-da. Brend bor-ku mana. E, rostdan ham bu kiyimni firmadan kiyganga o'xshamaymiz-da. Seryozni kiyinamizmi? Vo, давай. Давай, ketdi. Давай. Домашний qatuv firmasidanmiz. Menimcha yemadi o'rtoq, ketdi. Nega kasb kiydik? Bizani mahsulotni ishlatgandan keyin odamlar qidirib keladi. Bo'lmaganimi? Ha, endi bu kerak bo'lib qolmasa shoshilinchda mana. Yur. Firmadan скотч izolenta olmaysizlarmi? Karta olmaysizlarmi? Durak. Durak. Kel. Biz ham firmadanmiz, universal univershka. Bu ilinadigan hamma narsalarga. Yo'q, kerak emas. Qaysiga? Yo'q, yo'q, kerak emas. Ha, o'rtoq nima tema? Bozordan 1000 so'mdan britva oldim, sotamiz. O jinni odamni sog'lig'i bilan o'ynash bo'lmaydi. Hech narsa qilmaydi, ishlatmaydi, tashlaveradi baribir. Bo'ldi, men o'yindan chiqdim, ketdim. Bolalar, agar 6000 ham bersanglar 10 ta lenta olaman. O'rtoq, birinchi sotuvimiz nima qilamiz? Adashtirma, adashtirma. Nima qilamiz? Massajga boramiz. Adashtirma. Cho'g'alab, cho'g'alab. Adashtirmagin. Nechta nechta senga ham hozir. Onang emgir подделка. Assalomu alaykum. Formendan keluvdim. Bizda britvalar bor. Ya, ya, biz britvadan tavba qilganmiz, mana bittasi sotib ketdi, mana hammasini yuzi dabdala bo'ldi. Ha, sizlarni ham aldab ketishdimi? Bizani britvalarimiz Yevropa standartlariga javob beradi. O'zimiz do'koningizga olib kelib taxlab beramiz. Narx hamyonbop, shahar bo'ylab do'konlarda mavjud. Sifatiga javob bera olamiz. O'rta Osiyoda faqat O'zbekistonda bor. Ana, yaxshi britva keldi, endi maza qilib soqol olaverasizlar. A bizaga sotganlarchi? Ular firmadan biza deb yana keladi. Yuringlar, o'tirib turaylik, hozir kelib qolishadi. TikTokda lo'li degan gap. Buxonka sexidan keluvdik. Mana mashida bizga aldab britva sotgan. Yo'q-a? Biznes tegi oldi, yo'q. G'ulom, san qoch. Sanchi, Esimni ko'ryapsanmi? Qayerga qochaman? Pitakda ko'rishamiz. Rostdan ketib. Aka, o'zi to'g'risini aytaman, man.